Komandir bilib yurar ekan o'zbek yigit namoz o'qib yurishini. Har xil askarlar bilan do'st etib, gruзин, arman, rus, moldavan, ukrain, belaruslar bilan xizmat qiladi. Namoz vaqti kelsa yo'q bo'lib qoladi, borib namozini o'qib kelib turaveradi. Juda odobli o'zbek yigiti. Komandir bilar ekanda bir kuni kalaka qilmoqchi bo'libdi. Qo'liga kalit berib o'zbek yigitni bor, ana mashinani debdi. Meni yoqqa borib qo'yasan debdi. O'rtoq komandir, man mashina haydashni bilmayman. Desa, sen namoz o'qiysan-ku, Alloh bilan gaplashasan-ku. Alloh senga kuch-quvvat beradi. Mashinani haydab ketaverasan. Hammalari kulib jilmayib turishibdi. O'zbek yigit ham kalitni olib qo'liga mashina tomonga sekin yuribdi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuncha g'ayri dillarning ichida meni sharmanda qilmagin Alloh deb eshikni ochib, kalitni sekin mashinani burniga suqib burab turib, subhanalloh, la havla va la quwwata illa billahil aliyyil azim desa, mashina o't olib sekin yurib ketibdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, olib borib aytgan joyiga qo'yibdi mashina. Kalitni sug'urib, xursand bo'lib eshikni yopib komandirni yoniga kelsa, komandiri yig'layotgan emish. Nima bo'ldi desa, komandir yurib yoqqa debdi. Yonidagi askar soldatlar bilan birga kelib mashinani kapotini og'zini ochishsa, motor yo'q emish mashinada, motor.